bu tarafdan hiç aeroportda olmagan edim. Juda ham boshqacha. Ama bu yerda ozgina adirligi bor ekan, shunga ba'zi bir narsalar ko'rinmas ekan. Bu tarafdan doim olardik biz, bu tarafdan olmasdik. Shu bugun hozir shu boshqa tarafiga ko'rib qoldim. Havo juda ham bulut bugun. Ama issiq, sovuq emas. Aeroportni boshqa tarafiga to'g'ri kelib qoldik. Hozirlar shu joyda biz. Top. Kamerani tugatamiz. Yaxshi video chiqmadi, lekin qisqa va ozginagina bo'ldi. Sog' bo'linglar. Ammo u pastroqda yaxshi ko'rinar ekan. Bu yerda yaxshi ko'rinmadi. Mana bu adirlik bor ekan. Nasib qilsa boshqa safar olarmiz.